Bismillahirrahmanirrahim. Hop, telefonumuz temperaturası ko'tarilib ketib uchib qoldi. Savol javoblarimizda to'xtab ketayotgan edik. Xullas endi xulosa sifatida shuni aytamiz. Dinimizni o'rganishda, shariatning maqsadlariga amal qilishda, shariatga himoyachi bo'lishlikka ilm asosida ergashishimiz kerak. Qandaydir shaxsiy adovatlar bizni dinimizga nisbatan to'siq bo'lmasligi kerak. Shu Abu Muslim birodarimiz, men hali hamon yana e'tirof qilaman. Men unga nisbatan aytgan gaplarim doim samimiy bo'lgan. Uni orqasidan shunaqa ishlarni qilayotgan, gaz berayotgan, unga benzin sepib yondirishga harakat qilayotganlar toza odamlar emas. Hayotimizda bilamiz ularni. Hazratning o'zlarining guvohliklari bor toza odam emasliklariga. Xo'p, Abu Muslim olim odam deyaptilar. Ilmiy mutolaasi yo'q Abu Muslimni. Samimiy yaxshi inson. Abu Muslimdan diniy ma'noda asos obo'maydi, ya'ni asos obo'masligi bu unga nisbatan haqorat ma'nosini bildirmaydi. Abu Muslim ilm o'qimagan. Ya'ni arabiy mutolaasi yo'q, matni yo'q. Alloh rozi bo'lsin Abu Muslimdan qilgan xizmatlaridan, gap yo'q, lekin din ma'nosida, shariat ma'nosida, fiqh ma'nosida, aqida ma'nosida tushunchalarda Abu Muslimda rasman ilm yo'q. Buni e'tirof qilish kerak, o'zi ham e'tirof qiladi. Haqiqatda shunaqa deydi. Doim shunaqa masalalarda ahli ilmlardan masala so'rab, fatvo so'rab qiladi. O'zicha ham juda o'z boshimchalik qilmaydi, u ma'nosi to'g'ri. Lekin o'sha aytayotganimiz falonchilarning avlodiman deb Abu Muslimni gijgijlab orqasidan gaz berayotganlar toza odamlar emas, shuni bilib qo'yishimiz kerak. Shuning uchun e'tiborliroq bo'laylik. Savollar bo'lsa davom ettiramiz. Narigi postimiz o'chib qoldi. Mavzuimiz shafoat haqida edi. E'tibor bergan bo'lsangiz, shafoatni muxtasarni aytib qo'yaylik. Shafoatni inkor qiladiganlar ilk avvalo xavorijlar bo'lgan, mutazilalar inkor qilgan. Keyinchalik bugungi zamonamizda besunnatlar, o'sha qodiyoniy tariqatining davomchilari. Bugungi kundagi sunnatni inkor qiladiganlar bu shafoatni inkor qilishadi. Ular shafoatni inkor qilish natijasida mutawatir hadislarni inkor qilishadi. Buni muttafaqun alay kufur amal deydi bizni ulamolarimiz. Shafoat bor, Qur'oni Karimni o'zidan isbotladik. Alloh taolo rozi bo'lgan shaklda va izn bergan zotlar shafoat qilishadi. Yana nima dedik? Shafoatning turlarini aytdik. Shafoatul uzmo bor. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning shaxsan o'zlariga beriladi. Shafoatul uzmo deyiladimi? Bunga fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyab'athaka robbuka maqoman mahmuda oyati dalil. Rasulullohga maqom mahmud beriladi. O'sha maqom mahmud shafoatul uzmo deydi ulamolarimiz. Shafoatning yana bitta turi bu masalan payg'ambarlar shafoat qilishi mumkin, shuhadolar shafoat qiladi, siddiqlar shafoat qiladi, qorilar, olimlar, ilmiga amal qilgan zotlar shafoat qiladi. O'sha shafoatni turlari bor. Birinchi turi jahannamga kirgan, gunoh kabira qilgan zotlarni iymoni bor holda shafoat bilan olib chiqiladi jahannamdan. Yoki gunoh qilgan jahannamga tushish ehtimoli bo'lib turibdi, lekin shafoat bilan o'sha jahannamga kirmaydi, chiqadi. Yana ba'zilari bor jannatga kiragan, lekin maqomi darajasi pastroq bo'lib qolgan, bularga ham shafoat Allohning izni bilan beriladi. Shafoat qiladiganlarga ularning shafoati bilan ular
darajasi ko'tariladi. Buni Qur'oni Karimdagi dalillarini, oyatlarni keltirdik. Hadislar mutawatir, sanog'i yo'q, ya'ni juda ko'p roviylar tomonidan rivoyat qilingan. Oybek Eshmetov degan birodarimiz, Tojikistonlik Hikmatulloh domla haqida nima deysiz debdilar? Tojikistonda bir ahli ilm, tasavvuf ahli bo'lgan ustozlardan Hazrat Hikmatulloh domla Hafizahulloh borlar. Bu kishi domla Hindistonining shogirdlari bo'ladilar. E'tiborli ulamolardan, albatta ustozlarimizdan deb bilamiz. Bizni Hazratni hurmat qilardilar, Hazrat ham yaxshi tilga olardilar. E'tiborli ulamolardan ular. Ularning nomidan barlaviylikni tarqatayotganlar bu gapiga ko'p ishonmaslik kerak, ilinmaslik kerak. Barlaviylikka aloqasi yo'q bu gaplarni. Tohirjon Boyboyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Abu Muslim aka bilan birgalikda chiqish qilib, fitnalarga chek qo'yishga harakat bormi? Ko'pchilik hazratning ikki ishongan shogirdlari fitnaga tushib qolganlikda gumon qilyaptiki axir debdilar. Meni xabarim yo'q. Bexabarman. Chunki Abu Muslimni biroz bloklagan edim ba'zi sabablarga ko'ra, aytdim oldin suhbatda. Keyin Ramazon oyini oxirlarida ochib qo'ygandim blokdan. Hozir kirsam, blok meni bloklab qo'yibdi. Keyin bilsam attan batta menga screenshotlar yoki boshqa xabarlarni aytishyapti. Abu Muslim men haqimda turli gaplarni gapiryapti ekan. Roziman, noto'g'ri gaplar ular aslida. Men Abu Muslimga nisbatan adovatim yo'q. Ikki tomondan otishyapti deyapti ba'zilar. Otishmayapman. Abu Muslim haqida umuman faoliyati haqida, boshqa narsa haqida menda qiziq ma'lumot qiziqadigan ma'lumotim yo'q, kerak emas. Ya'ni Abu Muslimning o'zini hazratni omonati sifatida aytganman, o'sha gapim turibman hali ham. Lekin Abu Muslimni u yozdirayotgan, gijgijlayotganlar boshqa odamlar. Ular hazratga nisbatan ham bo'lsa gijgijlashgan Abu Muslimni. Men bilamanki, buni ichida yurganman, ko'rganman. Abu Muslim menga o'zi shikoyat qilgan o'shalardan. Hozir ular bilan billa ularning gapiga Abu Maboqil o'tiribdi. Toza odamlar emas, toza odamlar bas. Jahongir Jasurov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Bizlar domda turamiz. Lekin kelajakda hovli joy qilish niyatda yer, bir quruq yer sotib olganmiz. Shu yerdan zakot to'lanadimi dedilar. Yo'q, undan zakot to'lanmaydi. Uni zakot olmaslik uchun hisoblanadi lekin. Zakot olasanmi desa, o'sha yerni sotsangiz nisobdan o'tadigan bo'lsa zakot ola olmaysiz. Qurbonlik soyasi o'sha yer sababidan. Shunchalik fitna tarqatishdi, men xabarim yo'q. Abu Muslim haqida yana yozishyapti. Abu Muslimning atrofidagi odamlarga qarab uning faoliyatiga baho beringlar o'zingizlar. Kim yuribdi o'shalarning atrofida? Agar Mir Rahmat o'shatda bo'lsa, demak informatsiya nima deydi? Kirlik informatsiya. Buzuqlar yurgan bo'lsa, mana aytgan ba'zi odamlar yurgan bo'lsa, ularga juda ko'p ishonvormanglar. Kamron Bek degan birodarimiz. Qazo namozlarida 3-4 rakatlarga zamsura qo'shishlikka dalil bormi? Uzr, boshqacharoq savol bo'ldi debdilar. Yo'q, to'g'ri. Qazo namozlarini qaysiligi aniq bo'lmasa, qo'shsin deydi ulamolar. Masalan, qazo namozlarimdan birortasini o'qib qo'yay dedingizda, bilmaysiz qaysini o'qiyotganingizni. O'sha paytda zamsura qo'shsin hammasiga. Nimaga? Chunki qazolari o'qilgan bo'lsa, u qaysi qazoligiga bormasa, nafilga o'tadi u. Nafil namozlarning 2-3-4 rakatlarga ham zamsura qilish kerak deyiladi.
مانا شو دليل شو؟ خب عبد الوهاب ولي يفتقم برادرمش بر سنة أمل حقدا خم قايتر خم رخصت بيرلجان حكم بولسا قايتلجان حكم أولا قويلادم مثال پیدر پی روزه توش توغره کلسه شنبه کنون ترک کلیش شنبه کنون روزه توشتن قیترلگن این عباد که آلب دبتلر پیدر پی روزه توش لکته شنبه یا که جمعه دن باشلش لکته گه قیترق اینان اوشه کندن باشلش لکه تگیشتی اگر آلدندن تطب کلیتکن بوسه خوشب کتش لکته قیترق یک یعنی بونگوخ شگن اصولار ده مطلقلیک ذکر کلم میده اصولار بار مثلاً قایتریک مقدم تورده، احتیاط یوزاسیدن، بعضن تنکیب قاسه دیده. کین ایسال جان داملانین بر ویدیو ستار قطده، بو حقیقت ترلی خود سوالاران بیرشده. آیت بلن حدیث بر برگی زد کیب قاسه، بس حدیث که آلمز، آیتن ترک قلمز، دیگن اصول نگه پرددلر. بو توغرو اصول بار، اصول قایدالر ده بار، لیکن مطلق لیکن افاده کمیده. برینچدن، birinchidan hadisi shariflar Qur'on Karimning oyatlariga zid kelmaydi hech qachon. Zohirda shunaqa bo'ladigan bo'lsa, demak, buni isbotlash kerak. Isbotlash 3ta yo'l talab qiladi. 3ta yo'l. Birinchidan o'sha oyatga zid kelayotgan hadisni ko'rsangiz, oyatning nasx ekanligini isbotlashingiz kerak. Nasxni isbotlasangiz, albatta nasx isbotlangandan keyin hadisga amal qilinadi. Mana shu yuzadan bor. Hadisda bor, oyatda aytilyapti, hadisga amal qilinyapti. Oyat demak nasx bo'lgan. Sura oyat ismi kelmayapti. تقدموا بين يدي نجواكم صدقة آية بار يعني پیغمبرمز صلى الله عليه وسلم بلن پچر پچر قلب گپلشه دیگن آدملر کپیب گتگنده بر پیتلر یعنی بایلر کلیشرده رسول الله نو آلدرلرگی کلیب الاخده تارتوالشب اوزاتن سکین گپ کسر اوتروشرده مشنقی گپلرده رسول الله نو اندیشالره بلرگی قلاق سبتراردلر Shunda oyat nozil bo'ldi. Rasululloh bilan gaplashadigan bo'lsanglar, najvo gaplash, ya'ni maxfiy gaplashadigan bo'lsanglar, tuqaddimu bayna yaday najvakum sadaqa. Najvolaringga, pichir-pichir gaplaringga sadaqa chiqaringlar. Deganlar. Oyat nozil bo'ldi. Shunda Hazrat Ali'dan rivoyat bor, 10 dirham pulim bor edi, 10 ga bo'lib Rasululloh bilan 10 marta gaplashib olganman. Shu oyatga men amal qilganman, bundan keyin ham, mendan oldin ham hech kim amal qilmagan deganlar. Chunki keyin nasx bo'lgan bu oyat. Ana Rasululloh bilan gaplashishlikka pul to'lashgan. Oyat keyin nasx bo'lgan. Rasulullohning hayotlarida keyin sahobalar kelib Rasulullohdan masala so'rashganda pul berishgani yo'q. Ulamolardan masala so'rayotganingizda pul bermang, bermaysiz. Oyatda pul bering deyapti. Nimaga oyatga amal qilmasdan Rasulullohning sunnatlariga amal qilyapmiz? Chunki oyat nasx bo'lgan. Nasx to'g'risida Hazrat Ali'dan rivoyat bor. Shunga o'xshagan muqayyat qoidalarni mutlaqlikka tushunmaslik kerak. Ilmiy asosi bor. O'shaning uchun qaytariq avlomi yoki ruxsat avlomi degan masalalarda mazhab avlo, mazhabning fuqaholariga ergashaverish kerak. O'shalar shu usullarni to'g'ri topishgan. Yana Abu Muslim haqida yozishyapti. Tinchligimish qilib Abu Muslimga nima bo'lgan o'zi? Bilmadim nima bo'lgan. فضیل محمد محمود عبدالمومن دیب 8 تا سوال قویدلر نمیگه بلمدم محمود عبدالمومن کیم او انور قادیروف بیت سوال 3 مرتبه قویدم دیدتلر بلیب کورمدن ده فرزند تربیت حقیقت دیدتلر ان شاء الله اونیه گپرامیز
Akmalxon Yusuf, Mirrahmat, Rahim, Anova ayol o'sha postlar ostida, Xolid Abror degan kishi ham noto'g'ri ketyapti. O'sha asosan provokatsiyaga o'sha Xolid Abror degani qo'l uryapti. Bu hazratga nisbatan ham juda qattiq Abu Muslimni qarshi qo'yishga uringan, lekin hazrat Abu Muslim tarafida qolgan. Ya'ni Abu Muslim hazrat tarafida qolgan. O'sha paytlari bular juda uringan. Men tarixini bilaman. Endi bu ishni boshqa uslubda qilyapti. U Xolid Abror toza odam emas. Xolid Abror profildagi bola toza odam emas. Toza emas. O'ta og'zi buzuq. Shu hazratning karimalariga juda og'ir gaplarni gapirgandan keyin men bir ikki postlarda u bilan urushganman va keyin bloklaganman buni. Ochmaganman haligacha. Blokda turibdi. O'sha ichki shaxsiy adovati bor. O'zining tariqatidagi ummatga yetarli bosh bo'la olmagani uchun, hazrat kelib bularni umidlari puchga chiqqanligi uchun hazratga juda katta fitnalarni qilishga harakat qilishgan. Abu Muslimga nisbatan shunaqa provokatsiyalarni qilishgan. Abu Muslim menga kelib aytgan, shikoyat qilgan shunaqa, mana shunaqa odamlar bular degan, tanishtirgan menga shuni. Hazrat oldiga olib borganda hazrat keyin buni quvgan oldilardan. Quvganlar, olib kelma buni qaytib men oldimga deganlar. Bor tarix narsalar shular. O'sha noto'g'ri ishlarni shu odam qilyapti. Husayinov Anasxon degan bir odamiz. Ustoz, internetda tarqagan Mahmud Abdumo'min haqida gapirsangiz debdilar. Gapirganmiz, hizbiy bola. Hizbiylik tariqatini ko'p tarqatayotgan odam. Undan uzoqroq yurganinglar yaxshi. Abu Zayd ham yana shu mavzuni aytayaptilar. Abu Muslim bilan oramizda hech qanday muammo yo'q. Meni muammoim yo'q. Nima yozayotganlarini bilmayman. Yozayotgan narsalarini xabarim yo'q nimaligiga. Lekin uni provokatsiya qilayotganlarini taxmin qilyapman shu odamlar. Bu mavzuni mendan so'ramanglar. Meni hech qanday muammoim yo'q. Bu ikkinchi bir urinishga o'xshagan holat. Bu Islom sivilizatsiya markazida rasman ishlashimni bilib qolib, yangi to'lqin boshlashyapti. Shunga o'xshagan narsalar. E'tibor bermanglar. U atrofida yurgan odamlar bilan inson bilinadi. Kim bilan do'st bo'lishingga qara. Bulbul bilan do'st bo'lsang, boqqa olib boradi, gulzorga olib boradi. Qarg'a bilan do'st bo'lsang, axlatga olib boradi. O'sha atrofidagi odamlar ma'lum u karikaturachilar. O'shalar gullayaptimi o'sha joyda bilingki, u mavzuni ichida nimadir bor. Abu Zayd, hizbiylar musulmon emasmi domla deydilar, musulmon adashgan toifa lekin. Abu Zayd, hizbiylar adashgan toifa, maslakda siyosiylashgan toifa, bu haqida suhbat qilganmiz alohida. Men hech qachon Hizbiyni ham, hatto xavorijni ham, hatto zaydiy bo'lgan shiyalarni ham kofir demayman. Muayyan bir jamoani kofir deyish bizning ishimiz emas. Bu meni tanigan, bilgan odam, suhbatimni eshitgan odam mening bu haqdagi pozitsiyamni yaxshi biladi. Adashgan, hizbiylar adashgan toifa. Adashgani ummatni qurbon qilishyapti. Ummatni qurbon qilishyapti. Ummatning peshvolariga ergashmasdan o'zlari chiqib odamlarni ichida dinni siyosiylashtirishyapti. Ya'ni dindan siyosiy ochko qidirishyapti odamlar. Suhbat qilganman. Ko'ringlar, savol-javob qilganman. Nabixoniy, Abdulqodim Zallum va undan keyingi oxirgi Iordaniyadagi ofislari to'g'risida bularning kim bilan qanaqa aloqada to'g'risida suhbatlar bor. O'shalarni qo'ydik, o'shalarni eshitdinglar. Hadislardan gapiradi-yu debdilar. Yo, hadisni inkor qilmaydi ular.
hadisni inkor qilmaydi. Ularning adashgan jihati islom siyosat deyishadi. Siyosatdan iborat, boshqa hech narsa yo'q bu yerda. Siyosatni qo'lga kiritish kerak. Keyin hammasi to'g'ri bo'ladi deyishadi. Xo'p. Roddalar oxirgi savolni o'qiymiz, topilmayapti yana. Oxirgi savol tashlanglar, eng oxirgi. Xo'p, yana Abu Muslim bilan tugatamiz shekillida. E'tibor bermanglar. Men nima haqida yozganligi to'g'risida aniq ma'lumotim yo'q. Lekin ikki tomonning gapini eshitish kerak. Agar Abu Muslim oyatlar aytib, oyatlarda hadislar keltirib, hazratdan ba'zi iqtiboslarni keltirayotgan bo'lsa, uni kimgadir ishora qilib tushunayotgan bo'lsa, kimlardir noto'g'ri bu narsa. Oyatlar, hadislar va ulardan kelib chiqqan ma'nolarda albatta o'tirib gaplashish kerak. Yana qaytarib aytaman, Abu Muslimning shar'iy bilimlarda mutolaasi yo'q. O'zini o'zi tan oladi bu ma'noda. Oyat keltirib, oyatning ma'nosi shunga dalolat qiladi deydigan maslakdagi odam emas. Ibodatlik, oilasi ibodatda, o'zi ibodatdagi insonlar, xizmatda qoyim bo'lgan odamlar, hazratni oldida xizmatda yurgan inson, lekin ilm ma'nosida ilm olinadigan saviyada emas. Buni to'g'ri tushunish kerak. Abu Zayd, islom dinida siyosat yo'qmi debdilar. Ko'ryapsizmi? Abu Zayd, ikki marta savol berdingiz, ikkalasida ham o'zingiz tushungan narsani savol beryapsiz. Men xizbiylar adashgan desam, ular musulmon emasmi deyapsiz. Adashgan degani musulmon emasmi degani emas. Ular dinni faqat siyosat deydi desam, dinda siyosat yo'qmi deb savol beryapsiz. E'tibor beryapsizmi? Buni fosid doira deydi. Fosid doira. Faqat bitta joyda aylantiraveradi. Keyingi tomonga o'tmaydi. Unaqa emas, islomda siyosat bor, lekin islom faqat siyosat emas. Islom siyosat, lekin faqat siyosat emas. Qizbiylar uni faqat siyosat deydi. Islomda nechta farz bor desa, 5 ta farz. Birinchisi nimasi siyosat deydi, men qo'pol qilayotganda. Bu to'g'ri o'sha narsalari. Yoshlarni qurbon qilib tashlashyapti. Voqealikni to'g'ri tahlil qilmasdan turib, tashqaridan kelgan buyruq bilan musulmonlarga zararlar yetkazishyapti. O'sha ma'noni aytayapman. Savol, boshqa savol tushmayapti Abu Bakr. Boshqa savol tushmayapti. Oxirgi savolga javob beramasam faqat Abu Muslimni yozishyapti. Abu Muslimni yozmanglar, bo'ldi, u muammo yo'q bizning hayotimizda. Kim nima desa desin, hayot ko'rsatib boraveradi.
Abu Bakr degan birodarimiz, ayol kishining kiyimini sotish joizmi optim debdilar. Optim ham sotish joiz, yakkalab dona-dona sotsangiz ham bo'laveradi. Xo'p, Toshkentdan so'rashyapti debdilar. Bo'laveradi inshaalloh. Abu Bakr yana boshqa Abu Bakr ekan, masjidga kirib 2 rakat namoz o'qish haqida so'ragandim debdilar. Masjidga kirganda 2 rakat namoz o'qish tahiyatul masjid deyiladi, sunnat amallardan. Albatta o'tirmasdan oldin o'qib olsa bo'ladi. Alloh taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin. O'zining haq diniga xizmat qiladigan musulmonlardan bo'lishimizni nasib qilsin. Ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Fitnalardan Haq taolo bizlarni uzoq qilsin. Barchalarimizni ahli sunna va jamoaning atrofida birlashligimizga quvvat, nusrat bersin. Ahli bid'atlarni yakkalanishiga ahli bid'atlarga qarshi turishimizda o'zi kuch qudrat ato qilsin. La havla va la quvvata illa billah. Subhanaka allohumma va bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk. Va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.